assalomu alaykum aziz birodarlarim videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang payg'ambarimiz sollalohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar Inshaalloh bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz Assalomu alaykum va rahmatulloh. alamin. rahmatullohi ala ashrafil mursalin. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. muhtaram azizlar biz qaysi kasbni egallamaylik xoh bir ahli ilm imom bo'lsin xoh o'qituvchi bo'lsin xoh shifokor bo'lsin xoh xizmatchi bo'lsin kim bo'lishidan qat'iy nazar uning mana shu kasbini mana shu hunarini egallashlikda albatta unga o'zining hayotini bag'ishlagan ko'zini nurini sarflagan ulug' bir zot ustozning mehnati xizmati yotadi shunday ekan hammamiz ustozlar oldida butun umr ardormiz yurtimizda ustozlarga murabbiylarga juda ham katta e'tibor qaratilmoqda xususan 1 oktyabr kuni ustoz va murabbiylar kuni deb alohida bayram qilib belgilanishligi esa yurtimizda na qadar ustoz va murabbiylarga katta e'tibor qaratilganini nishonasidir shu munosabat bilan bugun bizni ko'rib turgan barcha ustozlarga o'quvchilarni qo'llariga birinchi bor qalam berib vatan ona degan yozuvni o'rgatgan madrasalarda ollohni kalomini o'rgatgan boshqa o'qish muassasalarida kollej bo'lsin oliygohlar bo'lsin hunar va ilmni o'rgatgan har bir muborak ustozlarni barchalarini mana shu bayram bilan chin yuragimizdan tabriklab qolamiz albatta siz oddiygina bir muallim oddiygina bir maktab o'qituvchisi aziz ustozimiz siz shunchalik bir yuqori maqomdasizki payg'ambarimiz alayhisalotu vasallam aytganlaridekalbatta olloh va allohning farishtalari va osmondagi hamma ahil va yerdagi ahillar hatto yer ostidagi qurt qumursqalar hatto suv ostidagi baliqlar ham oddiygina muallimga odamlarga yaxshilik o'rgatuvchi muallimga salovat aytadi deb marhamat qilganlar payg'ambarimiz alayhissalom demak siz oddiy bir muallimga soddagina ertalab borib maktabda o'qituvchilik qilayotgan muallim va muallimalarga yoki oliygohlarda ta'lim berayotgan ustoz va murabbiylarga yoki hunar o'rgatayotgan aziz ustozlarga mana shuncha ulug' zot xususan olloh va allohning farishtalari va yer yuzidagi va suv ostidagi maxluqotlar hammasi salovat aytadi shunday ekan siz buyuk bir vazifadasiz albatta sizni qilgan xizmatingizni mehnatingizni biror bir narsa bilan ado qilib bo'lmaydi alisher navoiy hazratlari aytganlaridek haq yo'lida kimsanga bir harf o'qitmish ranj ila aylamak bo'lmas ado oning haqqin ming ganch ila haqiqat navoiy hazratlari mana shu bayt bilan ustozga bo'lgan mehnat ustozni qadrini shunchalik ko'taryaptilarki ularning xizmatlarini biror bir narsa bilan ado qila olmaymiz. shunday ekan siz aziz ustozlarni faqat haqqingizga duo qilamiz allohim barcha ustozlarni barcha murabbiylarni o'z xizmatlarida sadoqat bilan xizmat qilib turgan ustozlarimizni salomat qilsin umrlari uzoq bo'lsin va yurtimizda muallim va ustozlarga yaratilayotgan sharoitlar bardavom bo'lib sizlar shogirdlar va o'quvchilarga dars va ta'lim berishlikda doimo oldinda hurmatda ehtiromda bo'lishlaringizni alloh nasib qilsin bugungi ulug' bayram munosabati bilan o'zbekiston musulmonlari idorasi nomidan xususan toshkent shahridagi barcha imom hatiblar nomidan yurtimizdagi barcha ustoz va muallimlarni chin qalbimizdan muborakbod qilib qolamiz assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh